Assalomu alaykum hurmatli YouTube chorva ishqibozlari, ot ishqibozlari. Mana bugun Samarqand viloyati Oqtepa mol bozoridan otlar qatorida video syomkamizni boshlaymiz. Toylar, Toylar qatorida. toylar Qozog'istondan kelgan. Qozog'istondan Eshon kelibdi. olgan, Eshon bobomiz. Qozog'iston toylari ekan. Qozog'istondan 12 million, 13 milliondan sotilyapti. 12-13 milliondan sotilyapti ekan. Yo'q, gapirayotgan gapni qilyapman. Nech puldan bular? Bular 14 million deymiz, 13 million. 13, 14 million, 12 yarim. Bittani Qozog'istondan kelgan. Qozog'istondan kelgan. Ro'za Ramazon oylarida ha, bonus qilib sotyapmiz. Bonus qilib sotilyapti ekan. Ot ishqibozlari. Bari Qozog'iston. Qaysi kanal sheyx? Chorva bom deb yozsangiz chiqadi. Qayerdaki? Nima? Kanal. Hozir. Qozog'istondan kelibdi toylar. Ot ishqibozlari. Qiziqadiganlarga nomerni qo'yamiz hozir. Ot toy ishqibozlariga. Ha, tursin ayt. Qozog'iston toylari ekan. Bor otlar kelish. Nech puldan nech pulgacha bular? Aka 12 milliondan 14 milliongacha. 12 milliondan 14 milliongacha kami bor. Chorva kanalidan kelsa kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz deyapti. Nomerni ayting. 50 50 lik 002 002 22 22 88. 88. Bor. Toylarni ko'rsatamiz endi orqa tomonlardan olib. Ot ishqibozlari. Mana bular ham akalardan ekan. Qozog'istondan kelgan ekan toylar. Aka bitta reklama. Mana toylar. Qiziqadiganlar boylarni nomeriga telefon qilaverasiz. Ot ishqibozlari maksimalni like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. 12 milliondan boshlab narxlari deyapti. 24 million. Ikkalasi 26 million sotilibdi. Bu ikkalasi 24. 24 million. Ayol otlar ekan. Nech pul bu? 15 kam bor. 15 kam bor. Yoshi? 1 yoshga endi to'layapti. 1 yosh, 15 kam bor deyapti. 1 yoshga endi to'layapti ekan. Erkak ot ekan. Bular nech puldan toylar? 9 dan? 9 dan aytdi. Otasi yo'q hali. Nechi pul bu? 9 million. 9 million. Yoshi 1 yosh. 1 yosh. Yetti oylik toy ekan. 9 million baho aytilyapti. Nechi pul bo'ldi bu? 12 million. 12 millionga sotilibdi mana. Bola parkka 3 kun bo'ldi. 12. Ha? 12. Erkak ot ekan. 12 million bo'pti. Bola otimiz bu. Amachini oti 12 million so'm bo'pti mana. Ha, bularni egalarini bilmayapmiz. Nechi pulga oldingiz? Nechi pulga oldingiz? 16. 16 millionga olinibdi. Mana shu. Yoshi nechi yosh? 14,5, 2 yashar. Ha, 14,5 ekan. 14,5 Yoshi 2 yashar. Oson yurishdi. Bunisini-chi, xabaringiz bormi? Doğru bilmiyorum. Bunisini bilmay ekanmiz. Bunisi 14,5 bo'libdi. 2 yosh ekan. Shu yerdagi 16 million sotilibdi go'shtga. Bilmaymiz o'sha yetar. Ikkitasi erkak. Nechi pul ekan bu ko'k ot? 13 million qilyapmiz aka. 13 million qilyapmiz. 13 million savdo qilyapsizmi? 13 million savdo qilyapti ekan mana akalarimiz. Mana shu ko'k ot. Bu o'sha 50lik nomlardagi toylar. Egasini nomeri 50lik deb aytdi. Qozog'istondan kelgan ekan bular. Nechi pul aytyapti? 30. Yoshichi? 7 yosh. Ulog'i. Ulog'i qanday? Bozor nechi pul savdo? 30 million baho aytilgan. Yoshi 7 yosh ekan. Ulog'i zo'r deyapti. 19 million savdo qilibdi. Mana shu otni. Chorva bom deb yozsangiz Kimdan bu? Nechi pul aytyapsiz? 25. 25. Bozor nechi pul qildi? Bozor 20. 20 million. Yoshi? 10 yosh. 25 million baho aytilgan. 20 million so'm savdo qildi bozor. Ulog'i qanday? Oldi orqa Lurboy tomonga. Oldi orqa Lubay tomonga o'ynay ekan. Tez deyapti. O'ta tez deyapti buni. O'n yosh ekan yosh. Shu ishlarimiz odamni. Sen Nechi pul bu toy? Nechi pul? 9 million. 9 million. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 84 85 so'radi. 9 million baho aytilyapti. 84 80. Necha oylik? Necha oylik? 10 oylik bor. 10 oylik. 9 million baho aytilyapti ekan. Mana bu akamizniki ekan. 8,5 million so'rayapti ekan bozor.